Yoshlar ittifoqiga umuman olganda shu Ashir Sadullayev kabi dunyo qarashi keyin yosh kadrlarni rahbar bo'lish juda ham quvonchli holat. Ya'ni kim eski rahbarlardan ko'ra, yosh katta rahbarlardan ko'ra yosh kadrlar bo'lsa, birinchi navbatda Yoshlar ittifoqini o'zining nomiga ham mos bo'ladi va albattaki yoshlar bilan ishlashda yengil bo'ladi. Endi yordam maslahatga biz doim tayyormiz. Bir narsani qaytib o'tish kerak, migratsiya sohasini aytib o'tadigan bo'lsak, o'zi aslida bu dastur qilib yordam maslahatlarimiz ko'p-ku, lekin aynan migratsiya sohasini oladigan bo'lsak, biz shug'ullanayotgan. Biz bu yerda yuristlar migratsiyani oqibatlari bilan, ya'ni kim biron bir fuqaroimiz qandaydir tushunarsiz yoki yomon holatga oqibatga tushib qolgan paytda yordam berishga to'g'ri kelyapti. Aslida bu narsani, bu muammoni sababi bilan shug'ullangan to'g'ri bo'ladi. Shu yo'nalishda O'zbekistondan kelyap turgan migrantlarni tayyorlash. Ya'ni kim ular birinchi navbatdan ularda ma'lumot yo'q. Ya'ni kim Rossiyaga kelishga biron bir Rossiyaga kelganda qanaqa o'zini tutish kerak, bu yerdagi aholi bilan qanday munosabatga kirish kerak yoki politsiya bilan qanday munosabat qilish kerak, muomala qilish kerak. Bu bo'yicha ma'lumotlar yo'q. Undan tashqari rus tilini yaxshi bilmasligi bor. Shunga o'xshagan birinchi tomoni informatsion yondashuv, ya'ni kim Yoshlar ittifoqidagi ko'plab ijtimoiy tarmoqlar, televideniyani yordamida va undan tashqari bevosita uchrashuvlarda yoshlarga shunaqangi ko'nikmalarni berish. Yana bir misol keltiraman. Surxondaryo viloyatida biz bilgan bir aloqasi bor bir jamoat tashkiloti migratsiya chiqib turgan fuqarolar bilan aeroportni o'zida, ya'ni uchib ketib turgan migrantlar bilan 3 dan oldin trening o'tkazyapti. Ya'ni shu yerda politsiya bilan qanday munosabat qilish, mahalliy aholi bilan, ish beruvchi bilan shu narsalar o'rgatilyapti. Endi shunga o'xshagan treninglarni biz rus va o'zbek tillarida butun O'zbekiston hududida o'tishga yordam berish uchun tashkil qilish yordam berishga tayyormiz. Bu birinchisi. Undan tashqari ikkinchi tomoni kasbi yo'qligi. Ya'ni kim ko'plab fuqarolarimiz kasbi yo'q. O'sha Rossiyaga kelib kelgan kasbi yo'q, shuning uchun muammo bo'lyapti. Bizga bir qancha o'sha tanishlar, ish beruvchilar tomonidan shunaqangi iltimosnoma keladiki, falon bir soha bo'yicha mutaxassislar kerak. 50 ta, 60 ta. Shu sohada mutaxassis topish muammo. Ya'ni kim shu bozor talab qiladigan mutaxassislar yo'q. Shuning uchun Yoshlar ittifoqi Mehnat vazirligi bilan birgalikda shunaqangi markazlar qilinsaki, u yerda zamon, hozirgi zamon talabiga kerak beradigan kasblarga o'rgatilsa. Ishchi kasblar ko'proq, masalan, o'sha elektrik, montajnik yoki o'sha santexnik shunga o'xshagan kasblar o'rgatilsa, hozirgi kunda bu O'zbekiston bozorida ham, Rossiya bozorida ham kerak bo'lgan, talab qilinib turgan kasblar va bularning ish haqi ham yuqori. Ya'ni shu kasbga ega bo'lgan fuqarolarimiz doim o'zining ishini topib, yaxshi ish haqi olish imkoniyati bor. Undan tashqari mana o'zi Yoshlar ittifoqida generation degan o'sha o'zlarining tashabbusi bor, ya'ni programmistlar, dasturchilar bilan ishlash bo'yicha shu sohada ham juda keng ko'lamda ishlash kerak, sababi mana hozirgi kunda zamonaviy kasblar, dasturchi, dizayner shunga o'xshagan kasblar mavjud. Bu kasblar ertaga fuqarolarimizni uyda turib, ko'chaga chiqmasdan ish haqi olish, ish pul topish imkoniyatini beradi. Shularni yoshlar o'rtasida rivojlantirish kerak. Ya'ni shu sohalarga ko'proq e'tibor berilsa, meni fikrimcha yaxshi bo'ladi. Shu sohalarda biz qo'ldan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Albatta, birinchi navbatda biz xohlardikki, mana davlat tomonidan tashkil qilingan elchixona, konsullik, migratsiya agentligini vakolatxonasi, shunga o'xshagan davlat tashkilotlarida bu yerdagi fuqarolarga nisbatan ishchi oz. Ya'ni kim bu yerda millionlab fuqarolarimiz bo'lsa, u yerda o'nlab, balki yuzlab ishchilar, davlat ishchilari bor va ular shu millionlab bo'lgan O'zbekiston fuqarolarini xizmatini qilishga jismonan imkoniyatlari yo'q. Shuning uchun bu ma'noda o'sha Yoshlar ittifoqi bu yerdagi talabalarimizni ki boshqa ko'ngillilarni jalb qilib, shu davlat tashkilotlariga yordam bersa bo'lardi birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda nafaqat o'zini vakolatxonasi ochib, balki bu yerdagi jamoat tashkilotlari, O'zbek milliy markazlari shular bilan hamkorlik qilib, umuman mehnat migratsiyasi yurgan fuqarolarimizga har qanday, masalan, o'sha huquqiy tomondan yoki ijtimoiy tomondan yordam berish yo'lga qo'yilsa bo'ladi va bu albatta yordam bo'ladi. Chunki hozirgi kunda oddiy fuqaro kichkina muammosi bilan ham kimga murojaat qilish bilmaydigan holatlar ko'p. Shu yerda bir telefon raqam bo'lsa-ki, telefon qilib oddiy bir maslahat olsa ham katta yordam bo'ladi va undan tashqari yoshlar imkoniyat katta, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda roliklar qilish, foydali roliklar qilish imkoniyati katta. Bizda kichkina tashkilotimiz, bu narsaga har doim imkoniyatimiz yo'q, vaqtimiz bo'lmasligi mumkin, lekin agar bizga shunaqangi bir ijtimoiy yoki bir ma'naviy yordam bo'ladigan bo'lsa, bularni birgalashib qilib yordam berishga tayyormiz doim.